Ustalar, ro'zamisizlar, обед qilasizlarmi? Azamat, nima dedi u odam? Обед qilasizlarmi deyaptilar. Yo'q, amaki, biza ro'za. Onangni emagur, san ro'za. Man ro'za emasku man. Bu issiqda qani ro'za bilib ishlay olamanmi man? Ayt, обед tayyorlasin. Amaki, обед tayyorlaring, ro'za emas ekan biza. Shu Azamat Bolgariyaga ko'p болгарский yeyladimi, ha? Bilmayman. Shuni bilamanki, Bolgariyaga hamma bir xil ishlaydi, usta bu. Tavba qilmang. Usta bu, uxlayapsizmi? Qo'ymaganda bu odam. Yo'q, shashka o'ynayapman boyadan beri. Ko'zimni yumib, hozir ikki yumib. Ana yerda shogirdingiz kuchukda ishlayotibdi. Siz mana bu yerda molda yotibsiz. Qancha odamsiz? So'kma gapiring, Alik tog'a. O'zingiz o'ylab ko'ring. Ro'za oyiga qanday ishlab bo'ladi? Bu issiq havoga. Ro'za bo'lsa ham siz ro'za emassiz-ku. Обед atdingiz-ku. Man ishlamasam ham shogird Azamat ishlayapti-ku. Usta bu, shu bir hech zamonda birov uyga ishlasha borib, kuchukda tayoq yeb uyingizga gidamisiz? Yo'q, lekin bunaqasi bo'lmagan lekin. Azamat ko'p shallo yeydi-yu, lekin men urdirib qo'ymayman-ku. Ana shu kun bugun-ov. Ha, buyoqqa qarangchi. Nima bu? Nima qilmoqchisiz? Hozir meni urmoqchimisiz? Nima qilay, ishlamayapsiz, boyadan beri yotibsiz. Alik tog'a, sizni qo'lingizdan kelmaydi ustalarni urish. Qarang, yuzingizdan nur yog'ilib turibdi. Ko'zingizga mehribon tog'a. Серьезно aytaman. Otamdan keyin sizni hurmat qilaman, biroq. Azamatjon kuni bo'yi sizga bepul, бесплатно ishlaydi. Бесплатно. Ha, lekin men ketmasam bo'lmaydi. Sog'lik, salomatlik, tuman, boylik. Agar ishqim bilan desang, qaylarga qochay? Layli.